Allohni rozi qilaman degan odam bir paytda o'zida ota-onani rozi qilish kerak. Ota-onani rozi qilmasdan turib Allohni rozi qila olmaymiz ekan azizlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu qanaqa mashhur sahoba bilasizlar, eng ko'p hadis rivoyat qilgan. Rasulimiz alayhisalom davrlarida g'azotga chaqirildi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu men ketaman deyodilar, onalari aytdilarki, bormagin dedilar. Men yolg'izman-ku deyodilar, o'g'li ketaman deb turib oldi. Shunda onasi qo'li bilan ko'ksiga urib, men seni shu yerda sut berib boqqanman deb juda xafa bo'lib ketdilar. Keyin o'g'liga bildirmasdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kelib voqeani aytib berdilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu bundan bexabar keluvdilar. Payg'ambarimiz alayhisalom Abu Hurayra radhiyallohu anhu yuzlariga qaramadilar. Shunda hayron bo'lib, mendan bir xatolik o'tdimi deyodilar. Senmi onasini qo'lini ko'ksiga urgizishga majbur qilgan dedilar. Qaytib ketishlikka buyurdi. Aytdiki, agar sen Alloh yo'lida bir ish qilmoqchi bo'lsang, ana o'sha Alloh yo'lida onangga xizmatingni qil dedilar. Ota-onaga xizmat qilishlik fi sabililloh bo'ladi azizlar. Bu juda katta savob bo'ladi. Eng katta savoblardan bittasi mana shu. Shuning uchun qachon Alloh o'ziga ibodatga buyursa, ota-onaga xizmat qilishlikni, ularni rozi qilishlikni amri birga keladi.